Menga qara. Qarama. Bo'ldi, endi qo'lingga siy. Davay. Zarif aka. Boshqa ayo yo'q. Assalomu alaykum deb. Che. Siy qo'ling to'ldir. Ye. Qo'lingga to'ldir siy. Davay. Qandaysiz? Zo'r. Davay. Ya men bo'yim yet. Ye. Qanday qam payt bo'ldi? Siya bo'pti, tika turib siyaman bo'pti. Davay, ko'ramiz. Davay. Qachon kelding? Qayerda ko'rasan hozir? Qanday ko'rasan meni? Asi uyga kirdi bu yorug'roq joyga, svet yo'q-da onasi. Aktivda o'zi yo'q. Sen gandonlar o'rnomisi yo'q, yebanotlar hammani ko'tinga urding. Sen kallani ishla. Yo'q, o'zi TikTokda 10 ming odam qolmadi. Qani, ketdi. Mana. Ya. Davada si. Ya borg'i chiqardim senga. Si. Tamam. Ya, o'qara. Si, si. Davada, nabit ochilib ketgan. Tamam, bo'lmaydi. O'zbekchilikdi. O'zbekchilikdi bu. O'zbekchilikdi bu. Ay, bilas. O'zbekchilikdi bu. Sağlıklar işler. Bizim özbekçiliği. Tava bir yordam kılmaya. Bir yordam.